Assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va chorva olami ishqibozlari, YouTube'dagi kanalimizning ashaddiy muxlislari. Hurmatli muxlislar, bugungi hozirdagi videomizni xudo xohlasa hozir tezlikda boshlaymiz akalar. Bugungi sanaga keladigan bo'lsak, 2023 yil 20-yanvar sanasi bilan bugungi videolarimizni boshlaymiz akalar. Hurmatli obunachilar, agarda siz kanalimizda yangi mehmon bo'lsangiz, unda albatta podpisasi tugmachasiga hamda qo'ng'iroqchasiga bosib qo'yinglar akalar. Hozir biz videoni boshlaymiz akalar. Video davomida kamchilik va xatoliklar bo'lsa, oldindan uzr so'rayman. Sababi bugun mol bozorimizda odam juda ko'p kelgan, mollar ham juda ko'p kirgan. O'tgan haftaniki ob-havo sharoiti tufayli o'tgan hafta juda ham sovuq edi, ham katta qor yog'di. Shuning hisobiga ancha mol ham odam kelmadi. Shuning hisobiga bugun juda ham zich kitob mol bozori bir qator kamchiliklarga duch kelishimiz mumkin. Hurmatli obunachilar, videolarimizni diqqat bilan kuzatib boringlar akalar. E'tibor qilinglar, telefoningizni yarkisini 80% ga chiqarib olishingizni tavsiya qilib qolardim. Shunda mol yanada aniq, yanada yaxshiroq, yanada yavniroq ko'rinadi, hurmatli obunachilar. Hozir biz videomizni boshlaymiz akalar. Mana bu yerda juda katta shved hukis kelgan. Oldiga ancha odam qurab turibdi, uni olishdi iloji juda ham qiyin narsa. Mana bu yerda mana kallasi ko'rinadi mana. Biz bo'yini o'lcharim 155 cm chiqdi. Bugungi videoga yomga metr ham olganman. Hurmatli obunachilar, biz videoni boshlaymiz akalar. Qatar beraman. Kirsa bitdimi? Nima? Qatar beraman. Kiradi. 35 million savdo qildim mana shu. 35 million so'mga berilmadi mana shu bo'yin aka aytgan katta hukizim. Bo'yini o'lchab ko'rdik realni metrga 155 cm. Çıktı. Uzunluğu çizse 2,5 metre. Şamba ay. Kedi mi oluyken bu bize? Bana hürmetli obunachilar, eğer de oldu sireylaşsa yani kilemez bir ge. 35 bin olsun ge bir metre. Bana bokma hukizimiz, bana şimdi bana hazır realini metrge ölçerik, 130 cm boyu gekildi. 130 cm boyu bu, hop, 370 kilo ça trig vazenge çıkardı, 270, 380 kilo, 130 cm boyu çıktı. Maş, al savdosini ko'rganim yo'q lekin. 15 milyon deyaptılar. Shved hukischa kitob firmasinikiga boshqa bir firmada hozir 115 cm bo'yiga chiqdi. Trig vazinga keladigan bo'lsak, 200 kilolar chiqib qoladi. Men savdosini ko'rmadim, to'g'risini aytsam, 10,5 million qildi bozor. 10,5 million so'raldi, hurmatli obunachilar, mana odam ko'pda bu bugun mol bozorga. Shuni hisobiga odam xalaqit beryapti videoga. Mana kallalari, malla. Mana hozir iloji bo'lsa telefon raqamlarini ham aytib o'tamiz. 97lik 639 79 75. Mana bularni bozorga soting aka. Agar mabodo o'xshamay qolsa, mana kim qiziqotgan bo'lsa aloqaga chiqib olasizlar. Necha oyligi? Ha? 7 oyligi. 7 oyligi ha uyga. Zo'r narsami ya? 15 millionga bermayapsiz uyingizdan. Mana Telegramingiz bormi shu nomeringizga? Shu nomerga Telegramingiz ham bormi mana? Kattakoniga ham qiziqotgan bo'lsalar mana so'rab, savol javob qilib rasmini tashlab yuboradilar aka. Biz davom etamiz. Mana shved yana 120 cm bo'yi bor. 120 cm bo'yi bor. Trig vazni 240 kilolar chiqib qoladi. 7 millionga bermayotgan ekanlar. 8 million deyaptilar. Shohiboda buni. O'sha sal kattaroq ekan mana.
2 milyon gibi yok. Hal uzgar uçan suyagi buzuğum olmanı. Matlı obunatçılar. Mana. Mana maaşı 10 milyon so'm sotilibdi mana. Puli saralibdi mana. Ustiga puli saralibdi. 125 cm bo'yi bor. Kiti ham balandroqga oyoqlari uzun-uzun mana. 270 kilolar trig vaznga chiqadi. 125 cm bo'yi bor. Bo'yi mana shunday odamlar. Hurmatli obunachilar, bir sal qilinchiroqda. 10 milyon so'mga baraka o'tdi mana shu. Mana kallasi. Yaxshi narsa ekan. Bir yoshda o'tganmi? Bir yosh. 125 cm bo'yiga 270 kg chiqadi trig vazni. 270, 280. 10 milyon so'm olindi. Tirikchilikka olini, hurmatli obunachilar, menimcha hal sotadi ular qaytarib. Mayli, ha, barakasini bersin. Mana shvet hukschalar 115 cm'dan bo'yi bor har birini. 160 kilo, 170 kilo trig vazninga chiqadi. 11,5 million so'm ikko bir joyga berilmayapti. Kitobdim ular? Kitobdim ular, 11,5 million so'm. Qaynardiki. Nomingizni aytamizmi? Ha. Hozir. Nechilik? 97lik. Xo'p. 632 0092. 97lik kod bilan, ha? Yaxshi narsalar ekan. Qancha bo'lsa to'g'ri beramiz ularga biz. Hali hozir shu degan. Matlab nachar, biz davom etamiz. Bugün molla ko'p, juda ko'p kirgan. Kechagi mol bozorga ancha kam mol keldi, juda kam mol keldi. Shuni hisoblab bugun ancha ko'p keldi. Mana jaydar hukscha boqma. 6 million 800 ming so'ralibdi. 120 cm bo'yi chiqdi. Metrga realni qo'ydim mana hozir. 120 cm bo'yi chiqdi. Trig vazninga bir 200 kilolar bor. 200 kilo chiqadi. 6 million 800 mingga yo'q. Qancha bo'lsa berasiz endi? 7.5 million bo'lsa ko'nglingiz, ha? Ko'nglingiz 7.5 million. 6 million 800 ming so'ralibdi. Yaxshi narsa. Mana 115 cm bo'yi chiqarman shu 115 yo 117 la to'liq 120 chiqmaydi-ku. 150 kilocha trig vazninga chiqadi. 6.5 million so'm so'ralibdi mana shu. O'rta milliondagi shvet. O'rta milliondagi shvet. O'zi baxt qilishligi uchun yaxshi nima qilib bo'lmayapti-da. Qachon keldi o'zi? Yechiga barakasi bo'ldi mana. Nechta bo'ldi joylashmoq? 6 million 600 ming so'm. 150-160 kilocha chiqadi trig vazninga. 115 cm bo'yi bor. 6 million 600 ming so'm. Mana 115 cm bo'yi bu. 150-160 kilolar chiqadi trig vazni. 4 million 700 ming so'rayapti mana. Savdosi kitobda. 4 million 700 ming so'm. 150-160 kilolar chiqadi. 115 cm bo'yiga. Thank you.
Hurmatli obunachilar, Semental paroda ishqibozlari uchun mana kitob mol bozoriga bunachilar kelibdi hali mana. Mana biz kattaroq, ular kichikroq mana. Shuqul, hozir kallalarini ham ko'z tutamiz. Bo'ylari bilan tirik vazngacha. Hurmatli obunachilar, diqqat bilan e'tibor qilinglar, akalar mana. Mana shunisini kallasini ko'tarib turing-da. Mana hurmatli obunachilar. Mana shu birinchisi 117 sm bo'yiga chiqdi. Tirik vazni 200 kilolar chiqib qoladi. 190, 190 lar atrofida. Hurmatli obunachilar, manimiz balaroq 6-7 sm 123 sm chiqadi. Mana kattakoni 130 sm bo'yiga chiqdi. 320 lar chiqib qoladi tirik vazni. Biz mana shu birinchi ikkitasi 22 million so'm bermabdilar. Uchovi bir joyga 30 millionga bermagan ekanlar mana. Mana e'tibor qilib qaranglar. Hozir akamizning telefon raqamlarini aytib o'tamiz. Mana shu kattakon necha yoshda? 10 oylik. 10 oyligimi? 10 oyligi real. Shuni aytyapti endi mana. Mana klubdan 7 oylik. Kichigi 7 oylik a. Telefoningizni aytib o'taylikki. 90lik. 90lik. 638 1400 Sharsabz qayerdan? Yangi hayotdan. Yangi hayot mana. Ular bozorga sotding, bozoringizni bilsin aka. Agarda o'xshamay qolsa mana telefon raqamlarini aytib o'tdim. Qiziquvchilar bo'lsa mana toza semental paroda yana bitta kallalarni ko'rsataylik. Ha, haqiqiysi, haqiqatan ham. Mana qoyalari biz videoni davom etamiz akalar, agar video yoqayotgan bo'lsa like bosishingizni iltimos qilardim. Mana tanalar, urg'och tanalar. Bu mana shunisi birinchisi 120 sm, narigisi 125 sm bo'yi bu. Mana tirik vazniga mana shu birinchisi 100-150 kg chiqadi. Narigisi 180 kg. 180, 190. Nech pulga bermaz? Mana aka 11 million so'rayapti ikkovi. Ikkov bir joyga realni savdosi 11 millionga yo'q a? 11 million. Qayerdan olasiz? Sharsabz. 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 Ay tutamiz telefon raqamimizda. Telefon raqamimiz 90lik 90lik 143 0069 mana aloqa chiqaverasizlar akalar. Mobodo sotilmasa agar. Ular ham sotilsin. Ha. 11 million deriz a? 11 millionga yo'q. Ta'mir olgan qarab turibdi endi. Ha. 800 million, 800. 7 talab 11 millionga bermagan ekanlar. 10.8, 10.5 million so'm turibdi. 115 sm bo'yi bu. 170, 180 kg chiqadi tirik vazniga. 4 million 750 ming so'mga yo'q. 4 million 750 ming so'm. Hozir baham ham ko'rsatib boramiz. Mana erkak hukschalar mana shu mana jaydari. Birinchi ikkitasi 5.5 milliondan, narigi ikkitasi 4.5 milliondan aytilishi. Boya nech pul so'radilar aka? Sariqda 4 million so'm so'radi. Sariqdan 4 million so'm so'radi. Mana 110 sm bo'yi chiqqan mana shular birinchisi. 105, 110 sm bo'yiga 130 kg tirik vazniga chiqadi. 120, 130 kg. Mana bular 5.5 million. Buni nechi pul qildi bozor? Mana ikki kategoriyani. 4 million 500, 4 million 600 mingdan so'ralibdi mana mana shulari. 110 sm chiqardi mana shu birinchi ikkitasi. Narigisi ular ikkovi kichikroq. 4 million 600, 4 million 700 mingga yo'q. Mana shu birinchisi ham 130 kg chiqib qoladi tirik vazniga. Pastdan oldi bu. Bugun mana mol ko'p kirgan. Anchagina zich mana. Mana shved tana.
Urg'ochi, birinchi qoringa bo'g'oz deyaptilar. 3 oylik. Noma'lumroq shunday deyaptilar endi. 10 million so'm so'raladi. 132 cm. Mana kallasi 132 cm bo'yi bor. Mana matlab obunachilar mana. Faqatgina qashqasi bor ekanda. Qashqasi bor ekan. 132 cm bo'yiga chiqdi. 260-370 kg chiqadi tirik vaznga. 260-370 kg tirik vaznga chiqadi. Hurmatli obunachilar, mana yana o'sha paroda uqachalarimiz. O'sha qarshiniki mana. Hozir bu yerda Golshteyndan 5 ta qopdi. Endi olin nechta bo'lgan bilmadim. Mana bu limuzin parodadan turtta borgan, bittasi sharolla paroda. Hozir bir kursda o'tib boramiz akalar. Mana shu sharollarni hozir realni metrga o'lchab ko'rdik. 132 cm bo'yiga chiqdi. Hurmatli obunachilar, kechirasizlar, 122 demoqchi edim. 122 cm bo'yiga chiqdi tirik vazni. Mana shuniki ham indamay 370 kilolar chiqsa kerak, 350, 370 lar. Bu og'ir keladi go'sha. Besi og'irroq keladi narsani. 3 tasini sotibdilar akamiz bugun. Bugunning hisobidan. Choy ham sariq edimi aka? Sariqda edimi uchalasi ham? Ha. 48 million so'm sotibdilar. 3 tasi bir joyga. Mana bulari 400 kilo, 420 ham kilolar mana shu. Mana shunisi kattaroq ekan. Ancha yuqoriroq narsa. 16 milliondan bir joyga 48 millionga ketdi. Mana Golshteynlari. Bular balarroq. 128, 100, mana shu birinchisi 130 cm ham chiqsa kerak. Hozir orqasidan ko'rsatib beraman. Mana bularni keti mana 5 ta. Bularni endi bilmadim 250 kilo. Mana shu birinchi ikkitasi 280-300 kilo ham chiqishi ham mumkin. 32 million so'm sotilibdi 3 tasi bir joyga. Endi stretni 10 million 700 mingdan tushadi-da. 10 million 700 ming so'mdan. Hozir ham telefon raqamlarini oldindagi videolarimizni qo'yib o'tuvdik akamizni. Mana qiziqibdi, mana xaridorlar. Mana qiziqishibdi. Sizning telefoningiz bor? Hozir aytib o'tamiz. Hammasi bir joyda mola? Qarshiniki nechilik? 99lik. 99lik. 962. 962. 4405. 4405. Qarshini arab xonasiga edi-da. Ko'pmi bundan? Aloqa chiqurasizlar akalar. Mana shu birinchisi 120 cm chiqdi bo'yi. Bulari balaroq, bir 6 cm, 7 cm balaroq. 200 kg chiqardi mana shu birinchisi. Bulari bir 40-50 kg ziyodroq. Hurmatli obunachilar, biz videoni olishda davom etamiz. Bizga kattaroq boqma hukschalar bozoriga mana 120 cm bo'yi bor mana shuni 120-123 tirik vazniga 220 kg chiqadi. Yuzi kam 10 million so'm so'ralibdi mana shu narsa. Ha.
Ana. 120 santimetrcha bo'yi bor. Tirik vazni keladigan bo'lsak 260, 270 kg chiqadi. 1.5 million so'm. So'ralibdi. Boqishga 7 million 500 bo'ldi. Mana mana shu narsa. 120 santimetr bo'yi. Nech bo'ldi? 10 million. Fiksa 10 million. 50 ming so'm kam 10 million ketdi bo'ynanki. 50 ming so'm kam 10 million so'm. Qancha qildi realni bozor aka? Olti million 700 ming so'raldi mana shu narsa. Hozir Zorodan olamiz. İki kilo ile çıkarttık vazenge. 115 santimetre boyu bu da. 115 santimetre. 11 milyon 200 bin sonra loptu. 130 santimetre ile boyu bu bana. Trig vazinga 350 360 kilolar chiqadi. Mana shvet parodam ol. 1 million 300 ming so'm. 1 million 300 ming so'm. Buringda kallasini. Mana bu yerda juda katta shvet turildi. Boshlanishga ko'sti o'tdim. Imkon boricha o'rlana juda katta ko'p odamlar qo'rib olgan edi. 37 million 200 ming sotilgan ekan. 37 million 200 ming so'mga sotildi o'sha shvet. Katta ho'kiz. Ona bola sigir mana 7-8 litr suti bor ekan. 3.5 million so'm so'ralibdi mana shu. Nechinchi balasi? Ikkinchi balasi ekan. Ikkinchi balasi ekan. Mana uchinchi balasiga bug'oz 4 oylik apparatga qo'yib beramiz deb garantiyasi bilan aytibdilar. Ikkinchi qoringa nechta sut bergan? 15 ta. 15 ta itta kech. Nech biri bermayapsiz hozir? 16 milyonga 16 milyonga yo'q ekan. Apparatga tekshirib beraman deyaptilar. Bo'g'ozligini. Qayerda mola? Shahrsabz. 91 lik kod bilan 466 91 71. Tur oylik bolasi bor. Apparatga qo'yib tekshirib beraman deyaptilar, spotlar berib. Hozir 16 millionga bermayotgan ekanlar. Mana uchinchisiga bo'g'oz. 12 million 300 mingga bermayaptilar. Nechinchi balasi? Birinchisimi? Nechta sut beribdi? 10 ta. Sharsabz molimi? Chorshamilgan, sharsabz kelgan. Hozir telefon raqamlarini aytib o'tamiz. Balasi necha oylik? 40 kunlikmi? Nechalik nomingiz aka? 90lik 342 65 75. 90lik 342 65 75. Balasi 40 kunlikdan kattaroq ko'rinibdi, lekin 2.5 3 oylikdan menimcha. 40 kunlik bizga boshqacha bo'ladi, belga. Normal sigir ekanligi. 10 ta sutiga garantiya beribdilar. 12 millionga 12 million 300 mingga bermayotgan ekanda. Mana aloqa chiqaverasiz kimga agar yo'qotgan bo'lsa, mana shu qiziqotgan bo'lsa.
Na Shved tanachalar, hurmatli obunachilar. Kitobda Narmon qishlog'i ekan. Bo'yi 1 metr, 1 metr 5 santimetrlar chiqadi trig vazninga. 110-115 kilolar chiqadi. Kim qiziqotgan bo'lsa, hozir telefon raqamlarini aytib o'taman, iloji bo'lsa. Nechilik? 97-lik kod bilan 386 7230. Mana aloqa chiqurasizlar, ular bozorga soting. 11 millionga bermagan ekanlar, endi gaplari bo'yicha. Mana shu ikkovini mana o'qila oladi. Mana Olatov parodadan ko'rishding. 11 million so'mdan bir joyga 22 million so'mga bermaptilar. Bu uyga keladigan bo'lsak, mana shuni birinchisi 125 cm bo'yi chiqib qoladi. Trig vazninga 180 kilolar chiqib qoladi. Narigisi sal balandroq ekan, hozirroqgina. 1 milliondan bir joyga bermagan ekanlar. 22 million so'mga mana. Kitobdikimi aka? Kitobdikimi? Char sabzi ekan. Mana kitlari. Hozir qiziqishga telefon raqamlarini aytib o'taman. Bir xil ekan, mana shunisi dadilroq ekan. Vazni. Telefon saytiga 91lik kod bilan 638 8227 15 ta shaxsan biz qayerdan? Shaxta bozordan oldim. Chorshanbimi? Ha. Mana shunaqa parodami u ham? 15 tacha bor ekan, kim qiziqotgan bo'lsa. Hurmatli obunachilar, mana bunisi 230 kilolar chiqib qolay ekan, mana shunisi. Anchagina dadil ekan badani. Musarriroq. Hurmatli obunachilar, uylarga 15 tala bor ekan. Kim qiziqotgan bo'lsa 15 ta bor ekan. Aloqa chiqurasizlar agar. Mana shu shved ho'kizimiz 130 cm bo'yi bor. Trig vazniga keladigan bo'lsak, 420-430 kg chiqadi. 420 kg atrofida chiqadi. 17 million so'm so'raldi mana shu. Boya oldida yurayotganimcha ko'rdim. 17 millionga bermay turdilar. Mana shu shved mana. 17 million so'm. Buni nech pul qildi bunisini? Ma, bunisini? 14 million so'm so'raldi mana. Sherigi bitta 6-7 cm pastroq 260-370 kg chiqadi bunisi. 14 millionga bermadi mana. Kim qiziqotgan bo'lsa, boqma shvetlarga. Telefon aytib o'tamizmi? Telefon raqamimizda. Ha, ha. 91lik kod bilan 114 214 149. 91lik kod bilan. Mana boqishga yaxshi shved ekan, mana shu narsa mana. Bitta kalasini menga buringlar. Mana. Ikki kirmagan lekin. 1.5 yoshda bo'ladimi ham? 1.5 yosh yo'q. 9 yo 20 oylik mana shuni biladi. Hurmatli obunachilar. Karobkasi yaxshi bo'lib kizgan mana shu. Shahar sabzi edimi? Kitobdan ekan, ha, kitobdan ekan. 120 cm bo'yi bor mana shuni mana. Trig vazniga keladigan bo'lsak 200 kilolar chiqadi. 5 million 650 ming so'm so'ralibdi. 6 million so'm bo'lsa 10 yo'qdilar. 5 million 650 ming so'm. 115 cm bo'yi chiqadi. 4 million 650 ming so'm mana sotildi. Tur milan 650 ming.
200 kilo, 220 kilo çıkıp kaladı. Trigvasın 200 kilolarda. Aziz kanalımız tomosha billari, mana bugün bize kullan kiginçe, imkon borça kursu uttum. Hürmetli obunatçılar, ancakına tıkılınçıydı. Kiçeki hafta ancakına mol kam kırıldı. Soğuk, güçlü soğuk buluyordu. Minus 15 dereceler boyuydu o şekilde. Şunu kısabıya bugün mol ancakına kup kırdı, sirop kırdı, tıkılınçı kırdı. Kullan kiginçe kursu uttum akalar. Video devamında kamçilikle bugün bize akalar. Yana bir bir üzür suri hemen. Bizni doimiy ravishda kuzatib borayotganlarga katta katta minnatdorchilik bildiraman. Hurmatli obunachilar, mana bozorimiz ham tugab qoldi. 1,5 soatlik bozor qoldi. Bundan keyingacha olib ko'rsatib bordik akalar. Agarda video yoqqan bo'lsa, like bosishingizni iltimos qilib qolardim akalar. Agarda kanalimizda siz yangi mehmon bo'lsangiz, birinchi bor kuzatib borayotgan bo'lsangiz, unda siz podpisatsiya tugmachasi hamda qo'ng'iroqchaga bosib qo'ying. Akalar. Xudo xolasa yanada yorqin videolar qo'yib boramiz akalar. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.